Aqli yuqori insonlar doimo yomon uxlaydi. O'rtacha odam kuniga 6 mingta fikr hosil qiladi. Aqli yuqori insonlar esa 10 barobar ko'p fikr yaratadilar. Lev Nikolayevich Tolstoy aytganlaridek, fikr har bir narsaning boshidir. Shuning uchun yaxshiroq, komilroq bo'lish uchun asosiy va birinchi narsa bu o'z fikrlar ustida ishlashdir. O'z g'oyalarimni va fikrlarim vektorini boshqarish uchun men o'z hayotimning tamoyillari va qoidalarini ishlab chiqdim va ularni o'z ongimda mustahkamladim. Men iste'molchilar to'dasiga qo'shilishni xohlamadim. Chunki agar hamma odamlar boradigan yo'ldan borsam, men ham xuddi shunday ayanchli iste'molchiga aylanib qolishimni bilar edim. Men o'z kuchimni qadrladim. Tug'ilishimiz bilan barchamizga berilgan tabiiy salohiyatni qadrladim. Shuning uchun bu energiyamni qizg'ondim. 1970-yilda mashhur zefir tajribasi psixolog Volter Michel tomonidan o'tkazildi. Bu tajribada 4 yoshdan 6 yoshgacha bo'lgan bolalar olinib, ularga tanlov berilgan. Birinchi tanlov bo'yicha ularga bir dona zefir beriladi va ular bu zefirni darhol iste'mol qilishlari mumkin. Yoki berilgan zefirni 15 daqiqa saqlab qolishsa, ularga yana bir zefir beriladi. Bu tajribada faqat 10% bolakaylar chidamligini ko'rsata oldilar. Bu kechiktirilgan qoniqish nazariyasi deb ataladi. Bu juda ham kerakli qobiliyat bo'lib, hayot davomida katta maqsad yo'lida kerakmas kichik qoniqishlardan, sigaret, alkogol va shunga o'xshash zavqlardan voz kecha olishligini anglatadi. Men buni qurbonlik deb atayman. Inson katta maqsadlariga erisha olishi uchun barcha zavqlarni qurbon qilishi shart. Hayotimda men ko'p narsani qurbon qildim. Zavq, o'yin-kulgu, tartibsiz turmush tarzi, ma'nosiz muloqot, partiyalar, klub va boshqalar. Men har doim yaxshi inson bo'lish uchun aksariyatga o'xshamagan hayot kechirishim kerakligini tushunganman. Bu yerda va hoziroq olinadigan zavq yokida uzoq vaqtda maqsadlarga erishganlik zavqimi? Albatta men har vaqt ikkinchisini tanlayman. Ammo buning uchun men barcha vasvasalardan qochishim kerak. Afsuski, vasvasalar hozir juda ham ko'p. Odamlar o'zlarining shaxsiyatini o'ldiradigan va tabiiy energiyasini tushiradigan tovarlar va xizmatlarning ashaddiy iste'molchilariga aylanishdi. Iste'molchi o'z nafsining qulidir. Bunaqa insonlar o'zini nazorat qilish va hayotini o'z qo'liga olish qobiliyatini butunlay yo'qotgan odamlar. Biz hammamiz erkinlikni xohlaymiz, ammo bu erkinlikka iste'molchi qul bo'lib yetisha olmaymiz. Va bu erkinlikni karavotda yotib Instagramni scroll qilib, kamsituvchi kommentariy yozib ham erishib bo'lmaydi. Agar siz sifatli uyqu o'rniga do'stlaringiz bilan spirtli ichimliklar yoki boshqa zararli narsalar bilan vaqt o'tkazsangiz, bu erkinlikka erishib bo'lmaydi. Bu erkinlikka faqatgina energiyangizni tejab, mayda-chuda narsalarga sochilmasdan, ahamiyatsiz narsalarga ahamiyatingizni ajratmasdan, vaqtingizni, ruhiy holatingizni qadrlab, o'zingizni shaxs sifatida qadrlash orqali erisha olasiz. Ценить свое время, свое внутреннее ментальное состояние, ценить себя как личность. Menga ishoning do'stlarim, har biringiz munosibroq va oqilona narsa haqida o'ylaysiz. Bu sizning tabiiy xohishlaringiz va haqiqiy ehtiyojlaringiz. Jamiyat sindirgan ehtiyojlar emas. Iste'molchi dunyosi o'ziga yuklangan sun'iy ehtiyojlar va istaklar bilan yashaydi. Bu qanday sodir bo'ldi? Hamma narsa juda oddiy janoblarim. Buni tarixni bilgan odam biladi. Bularning barchasi 20-asr o'rtasida AQSh iste'mol madaniyatidan kelib chiqqan. Ikkinchi jahon urushidan keyin amerikaliklar katta iqtisodiy o'sishni boshdan kechirishadilar. Ayniqsa dollar jahon valyutasiga aylanganidan keyin.
va 1971-yilda oltin standarti bekor qilinadi. Shtatlar havodan, ya'ni ta'minlanmagan pullarni bosib chiqarishni boshlaydilar. Buning orqasidan oyliklar o'sadi. Odamlarda pul ko'p, ammo ekonomika o'sishi uchun bu pullar ishlatilishi kerak. Shu uchun Amerikada tovarlar va xizmatlar xillarini ko'paytirishni boshlaydilar. Потому что привычные желания не решат проблему перепроизводства. Когда растет экономика, нужно, чтобы люди покупали еще больше. А как им покупать, если нет потребности в чем-то? Agar odamlarda biror narsaga ehtiyoj bo'lmasa, qanday qilib ularga narsa sota olasiz? To'g'ri, iste'molchi madaniyatini shakllantirib, jamiyatga soxta ehtiyojlarni yuklash va marketingni yuksaltirish kerak. Siz o'z pulingiz bilan soxta ehtiyojlaringizni qoniqtirib, dunyo ekonomikasi o'sishiga olib kelasiz va bundan tashqari, soxta ehtiyojlarni sizga va boshqa iste'molchilarga aqliga sindirgan kimsalarni ham sponsировать qilasiz. Shuning uchun biror narsaning yaratuvchisi bo'ling yoki iste'molchi bo'lib qoling. Bu faqat sizning tanlovingiz. Shuning uchun qurbonlik mening hayotimning bir qismiga aylandi. Agar rohatlarimni qurbon qilmaganimda, oddiy iste'molchi bo'lib qolardim. Все эти три понятия для меня являются синонимами. Tizim eng muhim ahamiyatga ega bo'lib, u biznesga tizimlik yondashishni anglatadi. Ya'ni, katta natija beradigan bir xil harakatlarning muntazam takrorlanishi. Osonroq qilib aytganda, siz kichik qadamlar qilasiz, lekin buni muntazam ravishda bajarasiz. Tizimsiz odamlar esa bir vaqtning o'zida juda ko'p ish qilishadi, ammo keyin umuman qilishmasligi mumkin. Ko'p insonlar biron bir ishga tizimli yondasha olmaydilar. Shu sababni deb hamma ishni boshdanoq tark etib ketishadilar. Har bir mahsulot ishlab chiqaruvchi kompaniya tizimli va intizomli ishlashga intiladi, chunki bu yondashuv eng samarali va to'g'ri yo'ldir. Aytaylik, kompaniya bir hafta ichida 200 ta telefon ishlab chiqarishi kerak. Agar ishlab chiqarish tartibsiz bo'lsa, bu kompaniya tushunarsiz natijaga erishadi. Masalan, bugun 10 ta telefon, ertaga 25 ta, indinga 15 ta va hokazo. Hafta oxirida natija noto'g'ri va kompaniya uchun halokatli bo'ladi. Ammo agar biz 200 sonini 7 ga bo'lsak, 28 chiqadi. Aynan shuncha telefon har kuni ishlab chiqarilsa, hafta oxirida natija yaxshi, qoniqarli bo'ladi. Именно 28 труб мы должны производить ежедневно на протяжении всей недели. То есть мы делаем и немало, и немного. И что самое главное... Ya'ni biz kam ham ko'p ham qilmaymiz va eng muhimi 200 ta telefon chiqarishimizni bilamiz. Bu holda natija aniq bo'ladi. Shu tarz bo'yicha biz har qanday vazifani bajarishni rejalashtirishimiz mumkin. Xoh u yangi tilni o'rganish bo'lsin, xoh boshqa sohani o'rganish bo'lsin. Bunday holatda kam qilsangiz ham har kuni qilishingiz shart. Mustahkamlikni, disiplinani saqlash juda muhimdir. Если вы сделаете сегодня много, а затем на неделю бросите это дело, в этом и есть суть постоянства, системы и дисциплины. И делать понемногу, но постоянно. Bu prinsip siz birdaniga ko'p qilib, keyin boshlagan ishingizni tashlab yuborgandan ko'ra ko'proq natija beradi. Bu holda sizning asab tizimingiz zo'riqmaydi, chunki siz qayerga ketayotganingizni bilasiz. Bilasizki, sizning har bir kuningiz umumiy ishingizning 1% ni tashkil qiladi, lekin har kuni bajariladi. И делая это 100 дней ежедневно, вы выполните задачу без особых усилий. И в этом и есть вся прелесть постоянства, друг мой. Ты обязан быть постоянным, поскольку это цена твоей свободы в будущем. Bu naqadar go'zal do'stim. Boshqalar bir ishni shoshilib boshlab, yonib, bu ishni tashlab, boshqa ishga sakrab o'tib ketgunlaricha, siz o'z ishingizni shoshilmay, sovuqqon bilan katta natijalarga erishasiz. Ba'zi sabablarga ko'ra ko'pchilik erkinlik bu xohlagan ishni qilish deb o'ylashadi, lekin amalda bu faqat o'z nafsimiz quli bo'lib qolishga olib keladi. Intizom orqali erishiladigan erkinlik nazariyasi. Haqiqiy erkinlik cheklovlar yo'qligi bilan emas, balki shu cheklovlar orqali, nazorat va tartib orqali erishiladi. Friedrich Nietzsche kimligini bilsangiz kerak. U o'z asarlarida birinchi bo'lib haqiqiy erkinlik o'zini yengish orqali erishiladi deb aytgan va odamlarning zaifligini, instinktlarining quliga aylangan kimsalarni tanqid qilgan. И растут желания. Добавим сюда и отсутствие людского терпения, когда человек предпочитает жить в кредит и потреблять больше, чем этого позволяют расходы. А кредит, как мы знаем, увеличивает количество денег в экономике. Nietzsche super inson g'oyasini o'ylab topgan.
Bu nazariya bo'yicha super insonlar bu o'z zaifliklarini yengib haqiqiy erkinlikka erishgan insonlar. Super, ya'ni komil insonlar bu illyuziyalardan xalos bo'lgan va mustaqillikning eng yuqori darajasiga erishgan shaxsdir. Ahamiyat bering, mustaqillikning eng yuqori darajasi bu sizning ongingiz, fikrlaringiz, xohishlaringiz jamiyat tomonidan yuklanmagan bo'lib, faqat o'zingizniki. Что это за сверхчеловек? Это личность, которая вышла за рамки посредственности. Men o'zimning rivojlanish vektorimni tahlil qilaman, o'rganaman va aniqlayman. Men hech qanday Nietzsche yoki boshqa faylasuflarning muxlisi emasman. Men faqatgina ularning eng samarali bilimlarini olib, hayotimda foydalanib ko'raman. Men o'z nazariyalarimni, bilimlar bazasini yarataman va barchasini boshimda tizimlashtirib, hayotimda qo'llab ko'raman. Shuning uchun aziz do'stlarim, butun hayotingizni va barcha istaklaringizni nazorat qiling. Men 24 ga 7 asosiy vazifaga e'tiborimni qarataman va qilayotgan hamma narsamni tahlil qilaman. Kun davomida barcha tadbirlar faqat bitta asosiy masalani yaxshilashga qaratilgan. Hech qanday holatda men o'zimni juda ko'p narsalarga yoyib yubormayman. Bolaligimda ham men bir ish bilan shug'ullanardim. Diqqatimni asosiy vazifadan chalg'itadigan har bir narsani yoqtirmasdim. Kattalar meni chalg'itganida men tez g'azablanib ketardim. Katta bo'lib, diplomatik bo'ldim. Ammo yoshligimdagi e'tiborni faqat bitta ishga ajratish odatim saqlanib qolingan. Shuning uchun bugun tarqalib ketgan multizadachность tarafdorlarini qattiq tanqid qilaman. Multizadachность bu ko'p vazifalik. Bir xillar vaqtim foydali o'tsin deb, uyni tozalab podkast qo'yib qo'yadi. Natijada ishni ham yarimchalik qilgan bo'ladi, podkastni so'rasang, uni ham etib bera olmaydi. Men o'z diqqatimni juda qadrlayman. Bu menga istalgan joyda, istalgan vaqtda tahlil, ya'ni tafakkur qilish imkonini beradi. Do'stim, agar siz diqqatingizni bitta ishga ajratishni o'rgansangiz, nafaqat shu ishingiz yaxshilanadi, balki sizning miyangiz o'zgarib, tahlil va tafakkurni yaxshiroq qilasiz. Biron bir ishga hamma diqqatingizni, kuchingizni ajratib, ishingizni oxiriga yetkazishni o'rganasiz. 1993-yilda nevrologlar 10,000 soatdan ziyod o'ynayotgan skripkachilarning miyasini analiz qildilar. Ularning motor korteksida yangi asab yo'llari yaratilganligini aniqladilar. Xuddi shu prinsip biznes, sport va o'qishda ishlaydi. Ya'ni diqqat nafaqat samaradorlikni oshiradi, balki miyani jismonan o'zgartiradi. Do'stim, agar siz biron narsaga erishmoqchi bo'lsangiz va hayotingizda nimanidir o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, ko'p vaqtingizni shu narsaga qaratishingiz kerak. Aks holda sizning taraqqiyotingiz xira, tartibsiz va baxtsiz bo'ladi. Shuni unutmang. Va nihoyat biz 4-tamoyilga keldik. Bu xotirjamlik va xotirjamlikni saqlash. Biz bilan hayot davomida har xil voqealar va hodisalar ro'y beradi va bu voqealar bizdan qaror qabul qilishni talab qiladi. Har kuni biron bir voqeani kechib yurgan kimsa bir kun kelib charchaydi. Albatta, har kuni har bir voqeada qaror qabul qilish asabiylikni oshiradi va bunga tayyormas bo'lgan odam tezda asabiylashib yonib ketadi. Uning asab tizimi bunga moslashmagan bo'ladi, chunki u xotirjam va sovuqqon emas. Sovuqqonlik insonga begona bo'lgan, govuz narsa sifatida qabul qilinadi, lekin aslida unday emas. Sovuqqonlik bu o'z energiyasini, his-tuyg'ularini saqlab qolish yo'lidir. Chunki agar siz his-tuyg'ularingizni o'ylamasdan chiqarursangiz, siz juda zaif odamga aylanib qolasiz. Hamma his-tuyg'ularini ochiq namoyon qiluvchi zaif odam. Buning yomon joyi yo'q. Lekin hal qiluvchi, kuchli inson zaif bo'lishi kerak emas. Agar u raqobat bosimi ostida omon qolishni istasa, unda his-tuyg'ulari ustida ishlashi kerak.
Chunki raqobat urushga o'xshaydi va bu urushda eng sovuqqon va eng sabrli g'alaba qozonadi. Эмоциональные Asabiylashish har doim qarorsizlikka olib keladi. Niccolo Machiavelli ta'kidlashicha, qat'iy bo'lmagan, orzusi yo'q hukmdor qat'iy orzulari orqasidan ketayotganlarning o'ljasiga aylanadi. Hissiyotlari kuchli inson tez jahli chiqadi, tez g'azablanadi, tez xursand bo'ladi va qattiq ishonadi. Lekin hozirgi zamonda ishonch bu juda nozik narsa. Machiavelli ta'kidlashicha, o'z kuchiga emas, balki birovlarning va'dasiga tayanadiganlar tuzoqqa tushib qoladilar. Ishonib ketish kuchli zaiflikdir. Shuning uchun bilingki, ishonuvchanlik, yumshoqlik, qat'iyatsizlik va kuchli qarorlar qabul qila olmaslik bu asabiylik va o'z his-tuyg'ularini boshqara olmaslik oqibatidir. опасная слабость. Shuning uchun men har doim his-tuyg'ularim, o'z xohishlarim, xotirjamligim ustida ishlayman. Kimgadir zarar yetkazish uchun emas, balki o'zimni himoya qilish uchun. Shuning uchun siz ham iloji boricha tezroq o'z his-tuyg'ularingiz ustida shug'ullanishni boshlashingiz kerak. Xotirjam bo'lish va stressga chidamligingizni oshirishingiz kerak. Shunday qilib, aziz tomoshabinlar, men sizlar bilan o'zimning asosiy hayot tamoyillari bilan o'rtoqlashdim va ishonchim komilki, agar siz ushbu tamoyillarni hayotingizga qo'shsangiz, bu hamma narsani o'zgartiradi. Siz o'zingizning shaxsingiz, erkinligingiz va o'zingizni bu hayot qiyinchiliklaridan himoya qilish uchun kuchli poydevor qurasiz. Va shuni esda tutingki, rostakasim ozod inson bu o'zini o'zi boshqaruvchi insondir. Таким образом, мои дорогие зрители, я поделился с вами моими фундаментальными принципами жизни. И я уверен, что если вы внедрите эти принципы в вашу жизнь, то это все поменяет. Вы построите мощный фундамент вашей личности, вашей независимости от всех неблагоприятных факторов этого мира. И помните, что свободен лишь тот, кто владеет собой.